Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan Adilbek Tursunbekov. Bugungi videomizda sizlarga qiziqli foydali videodan biri bo'ladi degan o'ydamiz. Sebebi Qallikölde o'zining jumusin boshlagan park, ya'ni shaharangiz bilan kelib birga demalib ketadigan o'rindan video tayyorlaganmiz. Neki o'z jumusin boshlab o'tirgan, unasa like bosamiz, kommentariy yozamiz hamda podpisatsiya bo'lib qo'ydi unutmang. Ағзаларыңызбен келіп, жақсы демалып кетсеңіз болады. Каналымызға ағза болың, лайк басың, комментарий жазың ағайлар.